alaykum chalo baraka kanal obunachilarimiz, bizdan kuzatayotgan hamkorlarimiz, muxlislarimiz. Mana sizlarga uy sharoitida boqiladigan, boqilayotgan buqamizni video tomosha qilib ko'rsatamiz. Buqani zo'ridan. Toshkent viloyati Qibray tumanida. Buqa ishqibozlariga mana shunaqa ilohim uyinglarda mana shunaqa buqa ko'payaversin. Video tomosha. 550 kilo, 600 kilo chiqadigan buqamiz. Mestning buqa. Tozasidan. Surxondaryolik muxlislarimizga mana. Qashqadaryolik Buqali muxlislarimizga zo'rlatamiz buqa. Kanalga obuna bo'lmaganlar kanalga obuna bo'lib qolasizlar.